Jonajon vatanimiz O'zbekiston Respublikasi o'zining davlat mustaqilligini qo'lga kiritgani va mustaqil taraqqiyot yo'lini boshlaganiga mana 32 yil to'ldi. Shu munosabati bilan kuni kecha Yiliqala tumani Toza Bog'yob ovul fuqarolar yig'inda joylashgan tuman maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 16 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida respublikamiz mustaqilligining 32 yilligiga bag'ishlab bayram tadbiri o'tkazildi. Bayram tadbirini maktabgacha ta'lim tashkilotining direktori kirish so'zi bilan ochib berdi. U o'z so'zida mustaqilligimiz bergan imkoniyatlar haqida aytib, mustaqilligimizning 32 yilligi bilan barcha yig'ilganlarni samimiy qutladi. Ushbu davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bolajonlarni vatanga muhabbat va sadoqatli tarzda fidoi farzandlar qilib tarbiyalanayotganligini bayram dasturining boshlanishidan vatanni madh etuvchi she'rlardan ham anglab olish qiyin emas albatta. Bolajonlar tomonidan vatan, mustaqillikni, beg'ubor bolalikni tarannum etuvchi va o'zbek, turkman millatlarining urf-odatlarini aks ettiruvchi kuy-qo'shiqlarga raqslar mahorat bilan ijro etildi. Bu ham albatta bolajonlarda yurtimizda ahil inoq tarzda yashab kelayotgan boshqa millatlarning ham urf-odatlarini, an'analariga hurmat va ehtirom qilishlaridan dalolat beradi. O'tkazilgan bayram tadbiri tadbirga yig'ilgan barchaga birdek manzur bo'ldi deya ayta olamiz. Shu o'rinda aytadigan bo'lsak, ushbu bog'cha 1982 yildan beri faoliyat yuritib kelmoqda. 41 yildan beri faoliyat olib borayotgan bog'cha bolajonlarini o'z bag'riga olib ta'lim va tarbiya berib kelmoqda. Bugungi kunda kelib, ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotida 160 nafar bolajonlar ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Maktabgacha ta'lim tashkilotida umumiy hisobda 35 cha xodim faoliyat yuritadi. Bugungi kunda bolajonlarning yaxshi ta'lim tarbiya olishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar zamon talablariga javob bera oladi. Bu ham albatta mustaqillik Haqiqatan ham istiqlol buyuk ne'mat. Bu ne'matni har doim qadrlashimiz lozim. Chunki mustaqillik deb atalmish ne'mat munosib hayot kechirish, yurtimizda huquqiy demokratik davlat va fuqarolik jamiyatini barpo etish imkoniyatini yaratdi. Ayni paytda u har bir odamning iqtisodiy, ijtimoiy sohalarda iste'dod va qobiliyatlarini to'la namoyon etishi huquq va erkinliklarni ro'yobga chiqarishning mustahkam zamiridir. Bugun mustaqilligimiz sababli ham mamlakatimizdagi jajji bolajonlarimiz shodu xurram, har qanday imkoniyatlardan keng foydalanish imkoniyatiga ega. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qaror ijrosini ta'minlash maqsadida mustaqillik bayramimizning 32 yillik bayramini yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida bugun ta'lim tashkilotimizda katta bayram tantana bo'lib o'tdi. Bunda barcha guruh tarbiyalanuvchilari o'zlarining chiroyli kuy va qo'shiqlarini ijro qilib berishdi. Ta'lim tashkilotimizda bayram juda ko'tarinki ruh bilan bo'lib o'tdi. Davlatimiz mustaqilligining 32 yilligiga bag'ishlab o'tkazilayotgan bayram tadbirlari tumanimizning boshqa maktabgacha ta'lim tashkilotlarida hali davom etmoqda.